ro'za bu olloh taologa ibodat niyatida subh sodiqdan quyoshning botishiga qadar ro'zani buzadigan barcha narsalardan tiyilish demakdir ro'zani buzuvchi amallardan saqlanishi va ularni bilib olish musulmonga vojib bo'ladi ular quyidagilar yeb ichish yoki shunga o'xshagan oziqlantiruvchi moddalarni badanga yuborish ukollar va qon quyish kabilar va jinsiy aloqa yoki quchoqlash kabi jinsiy olatini junubga keltirish ammo uyquda ihtilom bo'lib mani chiqsa yoki maziy chiqsa ro'zasi buzilmaydi og'iz orqali qasddan qusishlik ro'zani buzadi g'olib kelib ixtiyorsiz qussa ro'zasi buzilmaydi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek ixtiyorsiz qusgan kishiga qazo lozim emas qasddan harakat qilib qussa ro'zasining qazosini tutib bersin va yana hijoma yoki bemorga yordam qon berish ro'zani buzadi agar kim qonga ehtiyoji bo'lsa ro'za tutmasin va o'rniga boshqa kun tutib beradi va yana ayollardagi hayz yoki nifos qoni ro'zani buzadi kundi qaysi vaqtida kelsa ham shomga bir daqiqa qolsa ham ammo kim bir ishni hukmini bilmasdan yoki unutib yoki majburan qilsa ro'zasi buzilmaydi illo hayz va nifos qoni ro'zani farz va chegaralari bor ularni albatta bajarish kerak olloh taolo ro'zaga kelgan oyatda aytadi bular ollohning chegaralaridir unga yaqinlashmang olloh odamlarga o'z oyatlarini shundoq bayon etadi shoyadki taqvo qilsalar